Muntazam o'tkazilgan yig'inlar vaqtida ular internet tarmog'i orqali yuklab olingan diniy ekstremistik oqimlar va terroristik tashkilotlar g'oyaviy rahnamolarining, jumladan Abdulloh Zufar, Sodiq Samarqandiy, Rashod qorilarining hijrat va jihod qilish to'g'risidagi audio video ma'ruzalar hamda da'vatlarni tinglab o'zaro muhokama. Sizlar bilmasizlaring mumkin. Biz bilamiz bu narsani, tahlil qilamiz. O'sha Sodiq Samarqandiysi ham haligi Abdulloh Zufarga o'xshasa yazmaymiz. Ana Yusuf Davron degani bor. Yana bitta ikkitalari bor. Shular ham sinib tamom bo'lib oldi. Oxirgi nafaslarini olyapti. Ijod bo'yicha, da'vat bo'yicha oxirgi nafaslarini olyapti. Sodiq Samarqandiy degani chiqqan hozir. Istiloq Shayx Sodiq Samarqandiy deyaptilar. Shuni shayx degan iborani olib tashlashlik kerak. Oddiy Sodiq deb qo'ysin, Samarqandiy degan tahallusini ham bermasin. Bu Samarqandiy degan qanday buyuk olimlar o'tgan. Ikkinchisini aytayaptilar Abdulloh Zufar. Bu ismlarni mana shunga o'xshagan ismlar, ya'ni beri nimaga bilan o'zini o'ldirmayapti ekan? Degan savolni yechimi kerak bizga. Nimaga degan? Ham o'sha yerda o'zini beliga deb baylab turib yigitlar. O'sha endi ochiq aytaylik, men yashirishni yomon ko'raman. Sodiq Samarqandiy, Abdulmo'minni, Zufarni eshitib, shularni qo'llayotgan bolalarim borda chetda bitta ikkita aniqmi? Telefoningizdan oldin ham bir jumlada bir marta aytdim, boshqa gapirmadim. Sodiqning ma'ruzasi chiqsa, Abdulmo'minning ma'ruzasi chiqsa, Al-Xomisniki chiqsa, boshqalarniki chiqsa, o'shalar, o'sha toifalar, Abdulloh Zufarlarning chiqsa, sal og'ir bo'ladi, birodarlar. Adilitsa qilmanglar, istoriyaga qo'ymanglar. Hey, birodar.